Sen payqadingmi? Cristiano Ronaldoga TikTokda rasmiy akkaunt ochishga ruxsat berildi. Platforma uning kelishiga oldindan tayyorlanib, serverlarni kuchaytirdi. Chunki muxlislar oqimi juda katta bo'lishini bilardi va ular adashmadi. Dastlabki 15 daqiqada Ronaldo 4 milliondan ortiq obunachi va 10 million like yig'di. Bu TikTok tarixidagi rekord natijaga aylandi va butun dunyo bo'ylab millionlab yangi foydalanuvchilarni jalb qildi. Muxlislar izohlarda uzoq vaqt davomida o'z sevimli futbolchisini qisqa videolarda ko'rishni kutganliklarini yozishdi. Endi Cristiano deb qidirganingizda birinchi bo'lib aynan uning tasdiqlangan rasmiy akkaunti chiqadi. Soxta sahifalar esa tezda bloklanadi. Platforma hatto uning videolari uchun alohida tavsiyalar bo'limini ham yaratdi. Ronaldo avval boshqa platformalarda, jumladan YouTube'da ham loyihalar boshlagan edi. Ammo aynan TikTokda u eng tez o'sish va eng katta natijani qo'lga kiritdi. Mutaxassislar bu voqeani juda kuchli PR yurishi deb baholamoqda. Faqat bitta akkaunt sabab TikTok millionlab yangi yuklab olishlarga erishdi.